tezda javob beraman. Rahmat. Negativ ham bor endi. Pozitiv kommentariyalarga juda ham katta rahmat akalar. O'zbekiston qanday 1-sentyabrda mustaqil bo'lgan bo'lsa, biz ham, Boshqirdiston ham, Tatariston ham mustaqil bo'lgimiz bor. O'shuning uchun bizni iloji boricha qo'llasanglar, biz mana shu narsani katta darajaga chiqarib, balkim qonsiz, urushsiz urushdan tortib olarmiz davlatimizni. Balkim kurash ham bo'lishi mumkin. O'shanga biz hamma narsaga tayyormiz. Biz orqaga hech qachon siljimaymiz. Faqat biz uchun Boshqirdiston bilan Tataristonning odamlari uyg'onsa bo'ldi. Orqaga yo'l yo'q. Faqat oldiga. Inshaalloh. Alloh yo'lida.